Bo'lib bilmay jinoyat sodir etib, bugungi kunda jazo muddatini o'tayotgan fuqarolarni foydali mehnatga jalb etilishi muhim ahamiyatga ega. Kuni kecha Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamentiga qarashli Zangiota tumanida joylashgan maskanda yangi tikuvchilik sexi foydalanishga topshirildi. Shaxsga muayyan jismoniy, ma'naviy, axloqiy sifatlarni, insoniy fazilatlarni shakllantiradigan eng ulug' qadriyat tarbiyadir. Masalan, mehnat orqali tarbiyalash u insonni hayotda halol yashashga o'rgatadi. Halol mehnat evaziga topilgan rizq esa eng shirin va totlidir. Buning uchun insonni muayyan ijtimoiy foydali mehnatga jalb etish, unda kasbiy ko'nikma va malakalarni shakllantirish zarur. Ayni shu maqsadda jazoni ijro etish departamenti tasarrufidagi ayollar jazoni ijro etish maskanida barcha qulayliklarga ega uchilik texi foydalanishga topshirildi. Maqsadimiz ham ayollarimizni mehnatga jalb qilish orqali ularda ijtimoiy foydali faoliyati bilan shug'ullanishi ehtiyojini shakllantirishdan iborat. Muassasada jazo muddatini o'tayotgan shaxslar mehnat bozoriga talab yuqori bo'lgan, ozodlikka chiqqach ish beruvchi talabiga mos kasb hunarga o'qitilib, egallagan mutaxassisligi bo'yicha sertifikatlarga ham ega bo'lishmoqda. Ushbu yangi sex foydalanishga topshirildi. Mana Bruzelit yangi ish o'rni ochildi. Jazo muddatini o'tayotgan insonlar jismoniy mehnat bilan shug'ullansa, jamiyatga tez va oson moslashadi. Shu maqsadda tashkil etilgan mo'jaz sexda endi trikotaj kiyim-kechaklar tikilib, xaridorlarga yetkaziladi. Yana bir muhim jihat, muassasada maxsus tikuvchilik kurslari tashkil etilib, kasb sirlari mukammal o'rgatilyapti. Yakunida esa o'qishni tamomlaganlarga sertifikatlar beriladi.